Alaykum Chorva Otabek kanali qadri baland qadrli obunachilarimiz, chorvador aka-ukalarimiz. Mana bugun Ahad akani xonadonlariga kelganmiz. Hop, 13 bosh Begobod, Yangi Qo'rg'on Begoboddan bo'zalarimiz olib tushgan ekanlar. Mana ko'rishinglar mumkin. Zarkentdan ham tushgan ekan. Aytishlari bo'yicha mana Begobod, Zarkent, Koson terma sostav ekan bo'zalarimiz. Mana ko'rishinglar mumkin. Hop. Aka, buni bir boshda narxini, gavda boshlarni yashini o'zingiz aytib o'tasizmi? Hop, bu haqda mana shundan boshlayveramiz, ha, mana shu. Ha, bu Birinchidan. 5 tesi aka narxi 15 yarimdan. Hop, 5 tasini, Buni bir o'nga o'lchab olishaveradi. hop, 5 tasi mana Bir o'nga o'lchab olishaveradi. 1.5 plus 1.10 ga olaverasizlar mana. Ko'rishinglar mumkin. Ko'rishinglar mumkin o'zlarimizni orqa boshlari joyida. Mana boqadigan akalarimizga orqalari ham korpusi butun bo'zaqlar, mana oyoqlari ham istagan tuyoq ekan, mana ko'rishinglar mumkin mana. O'zlarimizni. Shuni ach bir boshda shuni shundoq kallasini baqa chiqazib ko'raylikchi aka. Mana kalla boshlarini nima ko'rishinglar mumkin o'zagimizni. Yash qanaqa bu aka bu 5 tasini yoshlari? 6 oylik, 7 oylik. Ha. 6 oylik, 7 oylik deb aytdilar. Alingchi buni ham chiqazingchi tashqariga. Mana. Va ko'rishinglar mumkin kallalarni oq tumshuq. Oyoqlari ham baquvvat baquvvat ekan. Keyingisini ham olaylikchi aka. Mana ko'rishinglar mumkin mana kallalarni ham unaqa xunujin kalla emas, o'zagimiz. Mana istagan tuyoq. Hop, 5-chisini ham olingchi aka. Ha, yeb ichib turgan joyidan bo'zaqlar, ishonchli bo'zaqlar. Mana oq tumshuq. Oyoqlari buniki ham istagan tuyoq, ko'rishinglar mumkin. Shoxi yo'q, to'qol. To'qol variantidan kerak deydigan akalarimizga ekan. Bu 5-chisi mana shved gibrid shekilli. Ha, bu shunaqa. Mana ko'rishinglar mumkin, buni ham orqa boshlarini Oq tumshuq o'qqa o'xshab etmasdi. ko'rishinglar mumkin. Oyoqlari ham, mana kallalari. Aka, buni qayergacha dastavka qilib beramiz aka? U Chorva Otabekda chiqdi deyishsa. Siz kanalingizda chiqqan obunachilarga Hop. bitta ikkita o'lishsa Namangan bo'ylab, 3-4 ta olsa 5 tasini Vodiy o'zi bo'ylab. qanchadan qilib bera olamiz aka vodiy bo'ylab? 15 yarimdan sizning nomingizdan kelib olib ketishaveradi. Arg'amchi nuqtasi podarka dastavkasi ichida. Vodiy bo'ylab dastavkasi ichida ekan 15 yarimdan ko'rishinglar mumkin. Baqlarichi? O'zi buni ham gavdasi shu 1.5 plus atrofida ekan. Bu nech pul buni? Nech pul deymiz aka buni? Aka, may 8 tesi 15 dan tanlab ketishaveradi, quyuq suyuq. Quyug'i suyug'i 10 hop 8 ta ekan 15 millionda. Kami bormi yo o'sha 15 milliondan tanlab olishaveradimi? O'zi 15 million optim narx-ku. Mana 15 milliondan tanlab olaverar ekansizlar bo'zagimizni. Eng kichkinasi mana shu 95 plusga olaverar ekansizlar mana shusini. Mana baqlari 1.5 plusga ketaveradi. Ko'rishinglar mumkin. O'zlarimiz orqa boshlari, mana gavdalari yeb ichib turgan joyidan Yeb ichishiga bir hafta garantiya. Yemi ichmog'iga bir hafta garantiyasini beraman deb aytdilar. Doktor muxtorlaringlar bilan ko'rib olasizlar. Mana yeb ichib turibdi Xudo xohlasa hammasi. Mana. Mana. Aka, bu adres aytingchi, adres qayi? Adres 3 Yo'rbozordan ozgina tevaroqda. Hop, Namangan viloyati 3 tumani Yo'rbozordan o'tgandan keyin Fayzobod masjidi oldida. Adres Fayzobod masjidi oldida. Telefon nomerini ayting aka. 94 lik 94 lik, hop. 154 154 58 58. 58 58 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Mana Xudo xohlasa hammasi yeb ichib turibdi. Sog'lom bo'zaqlar mana. Ko'rishinglar mumkin. U. Mana bo'zaqlarimiz yosh ko'chat boqaman deydigan akalarimizga eng 8 oygacha 4 oydan bosh 4 oydan boshlab mana shu 4 oylik ekan mana 4 oydan boshlab 8 oylikgacha bo'zaqlarimiz bor. Gavdasi mana 95 plus aqi 1.10 gacha bo'lgan bo'zaqlarimiz. Aloqaga chiqaverasizlar shu nomerlarga. Video yoqqan bo'lsa, like banglatib tutsanglar, bundan da chiroyli, sifatli bo'zaqlarni chiqarishga harakat qilamiz.